Jamiyatimizda bugungi kunda ayollarga, qizlarga, hattoki erkaklarga va yigitlarga qarasangiz agar o'ziga ishonch degan tushuncha, tuyg'u, holat hammada ham shakllangan deb bo'lmaydi. Va bu tabiiy. Chunki biz shunaqa biz jamiyatda yashayapmiz, insonlar orasida yashayapmizmi? Istaymizmi, istamaymizmi? Birovning fikriga bog'liq bo'lib qolgan joylarimiz bo'ladi. Ya'ni bizni kichkinaligimizdan biz istagan narsani yoki biz xohlagan narsaga qayerdadir tanqid qilib yoki qayerdadir bizga qarshi chiqib yoki bizni fikrlarimizni qadrsizlantirishganda bizda insonlarning gapi mening gapimdan muhimroq. İnsonlarning fikri yoki insonlarning bahosi mening bahoyimdan, mening o'zimga bo'lgan tanlovimdan ko'ra muhimroq degan tushuncha istaymizmi, istamaymizmi shakllanib bo'ladi va bu ong ostida shakllanadi. Ya'ni kichkinaligimizda deylik bitta o'yinchoqni sotib olaman deyotganda, mana shu narsani xohlayapman deganda oyimiz yoki otamiz yo'q, buni emas, mana buni ol. Chunki bu yaxshiroq. Bu bo'lmaydi. Mana bunisi zo'r. Mana bunga qara, bu nima bu? Shuni ham tanlash mumkinmi deb. Yoki o'zimiz istagandek kiyinib chiqamiz. Biz kichkinaligimizda o'zimizni dunyo qarashimiz jihatdan kiyinamiz. Balki sariqni ustiga ko'k kiyarmiz yoki sariq, ko'k, qizil bo'lib chiqarmiz va bizni nima deyishadi o'shanda? Voy svetofor bo'ldingmi? Voy nima bu? Yoki shunaqa ham kiyinadimi? Shunaqa ham didsiz bo'ladimi? Shunaqa ham odamda did bo'lmaydimi deb ota-onamiz bo'lishi mumkin, opa-ukalarimiz bo'lishi mumkin, hattoki jamiyat, ya'ni maktabdoshlarimiz, sinfdoshlarimiz bo'lishi mumkin. Nima qilib qo'yishadi? Bizni o'zimizga bo'lgan, ya'ni did tasavvurini, did tushunchasini yo'qqa chiqarib qo'yishadi. Ya'ni sen didsizsan. Sening diding yo'q. Bu men hozir did haqida gapiryapman. Ya'ni umuman olganda juda ko'p har xil tamoyillar bor. Ya'ni insonni o'ziga ishonchi bora-bora yo'qqa chiqishi yoki umuman olganda o'ziga nisbatan bahosi tushib ketishiga juda ko'p aspektlar sabab bo'lishi mumkin. Va shulardan biri bu jamiyatdagi bizga berilayotgan baho chetdan yoki bizning didimiz, bizni xohishimiz, bizning istaklarimizga qarshi chiqishlar. Sen noto'g'ri fikrlayapsan. Sening aytganing noto'g'ri. Meni aytganim to'g'ri. Ota-onamiz bu istaymizmi, istamaymizmi? Hattoki o'zimiz ham mana hozir ongli ota-onalik haqida gapirayotganda qayerdadir bolamizni didini yoki tanlovini yoki uning istaklarini qadrsizlantirib qo'yamiz. Ya'ni biz unga shu mana shu narsa to'g'ri yoki bu narsa noto'g'ri ekanini adekvat yoki ekologik nuqtai nazardan tushuntirishni bilmaymiz va biz nima qilamiz? Bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi. Shunaqa ham bo'ladimi? Bu nima ahvol? Mana bu deb insonni istaymizmi, istamaymizmi o'zimiz bilmagan holatda tushunchalarini, tanlovini qadrsizlantiramiz. Va natijada nima bo'ladi? Natijada qarama-qarshilik paydo. Ya'ni meniki to'g'ri degan o'sha biz tanqid qilayotgan bolamiz bormi yoki opa-ukalarimiz bormi ular tomonidan o'zinikini himoya qilish bo'ladi boshida. O'zinikini himoya qilishga harakat qiladi. Yo'q, ana shunday. Yo'q, men shuni xohlayman. Men shunday bo'lishni istayman deydi. Lekin biz ana shu qarama-qarshi, ya'ni o'sha yerda u shu inson chiqib bizni fikrimizga qarama-qarshi turganida nima qilamiz? O'zimiznikini to'g'ri deb isbotlagimiz keladi. O'zimiznikini unga o'qitirishni boshlaymiz. Unikini har qanaqa holatda qadrsizlantiramiz. Va mana shunday holatda katta bo'lgan yoki voyaga hattoki voyaga yetgan insonga mana shu gaplarni gapiraverganingizda nima paydo bo'ladi? U sizdan uzoqlashadi. U sizga boshqa ishonmaydi va shu bilan birgalikda ichida o'ziga nisbatan bahosi, ishonchi tushib ketadi. Yo'qqa chiqadi. Shuning uchun bugungi kunda bizni ayollarimiz, masalan, hozir shu o'rinda ayollar haqida gapiradigan bo'lsak, ayollarimiz uchun birovning fikri ular uchun muhimroq. Ya'ni o'zi tanlovini qiladi, biror narsani istaydi, misol uchun chiroyli ko'ylak ko'rdi, havasi keldi, sotib oldi, kiydi-da, kimdirdan maqtovni eshitgisi keladi. Kimdirdan o'sha tanlovi to'g'ri ekanini tasdiqini eshitgisi keladi. Tasdiqlab ber. Mening tanlovim to'g'ri ekanini. Tasdiqni eshitmasa, men nimadir noto'g'ri qildim yoki yaxshi kiyinmadim-u, menimcha unchalik ko'ylagim to'g'ri kelmadi degan mana bu yerda shubhasi paydo bo'ladi. Va o'zi shu narsani yaxshimi,
bugün aldım deb o'zini o'sha tasdig'ini olish uchun o'zi gap solishni boshlaydi. Va shu yerda u uchun odamlarning bahosi juda muhim bo'ladi. Ya'ni mana shu yerda ayol o'zi tanlagan ko'ylagini, o'zi kiygan ko'ylagini mana shu zo'r menga yoqayapti. Har qanaqa holatda men o'zimni shu ko'ylak ichida zo'r his qilyapman, komfort his qilyapman, menga yoqayapti. Umuman meni boshqalar bilan ishim yo'q degan narsa juda kamdan kam holatlarda umuman ko'rish mumkin bunaqa holatni. Bizga ayollarga birovning fikri juda muhim. Hattoki ko'ylak olayotganda yoki do'konga chiqib o'zimizga kiyim olayotganimizda ham erimizning fikri bilan maslahatlashamiz. Yoki onamiz bilan yoki dugonamiz kimdirni o'zimiz bilan olib ketkimiz keladi. Nega? Chunki biz qayerdadir tanlashni ham o'zimiz bilmaymiz. Ya'ni huquqni o'zimizga bermaymiz. Mana shu yerda o'zimizni qayerdadir bu balki ikkita faktor bo'lishi mumkin. Birinchisi, agar menga maslahatchi kerak, chetdan ko'rib beradigan odam kerak desa, ikkinchi faktor shunchaki men o'zimga ishonmayman. Men to'g'ri tanlov qilishimga ishonmayman. Men hozir borib mana shu ko'ylakni to'g'ri olishimga va ertaga u menga yarashadi, yoqishiga ishonmayman. Shuning uchun menga erimning yoki yaqinlarimning fikri muhim. Men ularning fikri asosida kiyinishga harakat qilaman degan narsa bo'ladi. Ayollar shu yerda o'ziga savol berishi kerak. Men bugungi kunda o'zimga ishonib, bir o'zim do'konga bora olamanmi? Bir o'zim o'zimga narsa ola olamanmi yoki ko'k kiyinayotganda mana shu menga yoqayapti, men va men zo'rman deb o'zimni o'zim maqtay olamanmi oynada? O'zim o'zimga qo'llab-quvvatlovchi inson bo'la olamanmi degan savolni berishi kerak. Men o'zim oynaga qarab o'zimni qo'llab-quvvatlashni bilamanmi? Afsuski yo'q. Ko'pchilikda yo'q. Va qayerdadir o'zimizni ichkarida qadrsizlantiradigan ovoz ham yashaydi. Yaxshi emas, bo'lmaydi. Odamlarning nazari, odamlarning fikri bilan o'zimizga qarashni o'rganib qoldik. Ya'ni o'zimizga chetdan odamlarning dunyo qarashidan, odamlarning ko'zi bilan qarashga o'rganib qoldik. Qayerda biz bormiz? Men qayerdaman? O'zingizga bo'lgan ishonchni kiyimingiz, pardozingiz, taqinchoqlaringiz belgilab bermaydi. Aynan mana shu holatlar bo'layaptimi? Demak, sizda psixotravma bo'lgan. Bu nimaga olib keladi? Insonlarni oldida qulay bo'lishga olib keladi. Yaratilgan g'oyangizga asoslanib, o'zingizni jinsiy hayotga bo'lgan biologik ehtiyojingizni yopasiz. Siz shunchaki ro'parangizga qarayapsiz. Hislarni boshqarishni o'rganish muhim. Biz tug'ilibmizki, bizni baholashni boshlashadi. O'zimizga ishonch, Allohga ishonch programmasini shakllantirish. Qayerda biz bormiz? Men qayerdaman? Nega o'zimizni chetdan o'zimiz sifatimizni qara olmaymiz? Chunki ishonmaymiz. O'zimizga ishonmaymiz. O'zimizni tanlovimizga ishonmaymiz. O'zimiz to'g'ri qaror qabul qilayotganimizga shubhamiz bor. Mana shu shubha aslida juda buzg'unchi hissiyot. Buzg'unchi hissiyot. Chunki shubha bormi, inson o'zini go'zalligidan shubhalanadi. Inson o'zini mukammalligidan shubhalanadi. Inson o'zini qanaqadir noodatiy iste'dodlari borligidan shubhalanadi. Hattoki bir rassom ayolni oling, qo'lidan rasm chizish keladi. Zo'r rasm chizadi. O'sha dal hattoki shu ayoldan buncha chiroyli deb aytsangiz, rostdanmi deydi. Ya'ni o'zini mana shu talant iste'dodi borligidan, chiroyli surat chiza olishidan o'zi shubhalanib turadi. Yo'q, yo'q. Nimaga? Ichki firibgar degan sindrom bor, ya'ni samozvanets, внутренний самозванец ham deyishadi uni. Mana shu ichki firibgar ichidagi o'sha tanqidchisi bu kerak emas. Yetarlicha yaxshi emas. Nima qipti chizishni bilsang, hamma chiza oladi. Nima qipti endi buni chizgan bo'lsang, ну и что? Hamma ham zo'r qila oladi deb o'zini o'zi qadrsizlantirib boraveradi. Bu holat hammada deyarli bor. Hattoki eng multimillioner insonlarni oling. Multimillioner insonlar ham aslida ichkariga diqqatingizni qaratsangiz shu insonlarni juda baxtsiz.
Shuning uchun ham atrofiga qaraganda aytishadiki biz har birimiz o'zimizcha baxtlimiz, lekin biz hammamiz bir xil baxtsizmiz. Chunki baxtsizlik tushunchasi bir xil. Va seni puling bormi, puling yo'qmi? Sen badavlatmisan, kambag'almisan? Seni farzanding bormi, farzanding yo'qmi? Sening oilang bormi, oilang yo'qmi? Do'sting bormi, do'sting yo'qmi? Farqi yo'q. Shu mana shu baxtsizlik agar holati holat bu baxtsizlik holati ichkariga joylashib olsa, umuman sizni atrofingizda nima bor, nima yo'qni farqi yo'q. Siz ichkarida baxtsizsiz. Ichingizda juda ko'p shubhalaringiz bor, juda ko'p ishonchsizligingiz bor, qo'rquvlaringiz bor va mana shu hissiyotlar sizni bora-bora shunchaki jarlikka olib boradi. Shuning uchun dunyoga mashhur insonlarni olib qarasangiz ham shunchalik mashhurlik, shuncha go'zallik, lekin hayotini oxirida o'ziga o'z joniga qasd qilgan. Nega? Chunki o'ziga nisbatan ishonchsizlik kuchli bo'ladi, bahosi past bo'ladi, ko'rsatmaydi. Kim chiqib aytadi meni ishonchim past deb? Hech kim, lekin bu narsa seziladi. Ishonchsizlik holat odamni o'ziga bo'lgan ishonchi past odamni energiyasi boshqacha bo'ladi. U o'ziga ishonmaydigan odamni yurishi boshqacha bo'ladi. O'zini tutishi, o'tirishi boshqacha, gapirishi boshqacha bo'ladi. Ya'ni men kamerani olib bemalol gapira olmayman. Men omma oldida misol uchun deylik to'yga borib qoldim, 12 ta begona odamni ichiga o'tirib qoldim. Men o'zimni yo'qotaman. Men o'zimni yo'qotaman va qayerga o'zimni shu payt yer yorilmadi kirib ketmay deydi ayollar. Nega? Chunki o'zini komfort his qilmaydi. Mana shu yerda unga men begonalar orasidaman, men xavfli hududdaman, hozir o'zimni yomon ko'rsatib qo'yishim mumkin. Men hozir ularni ko'zida yetarlicha yaxshi bo'la olmay qolishim mumkin degan ikkilanish shubhalar paydo bo'ladi. Va mana shu holatda biz o'zimizni shunchaki qayerdadir qadrsizlantirib qo'yamiz. Mana shu vaziyatda biz o'zimizni o'zimizga ishonmaymiz. Ya'ni o'zimizni chiroyli namoyon qilishdan qo'rqamiz, gapirishdan qo'rqamiz, bemalol o'zimizni holatimizni, hissiyotlarimizni aytishdan qo'rqamiz. Va bu hattoki biz turmush o'rtog'imiz bilan bo'lgan jarayonda ham ko'rinadi. Ya'ni hattoki turmush o'rtog'i bilan yashaydigan juda ham ko'plab ayollar bugungacha uyaladi. 15 yil o'tib ketgan bo'lsa ham, orada 15 yil bitta inson bilan yashayapsan, hattoki 1 yil bo'lsin. 1 yil bu 365 kun degani. Haligacha uyalaman deydi. Erimga o'zimni hissiyotimni ochiq-oydin ayta olmayman. Nega? Men haqimda yomon fikrga boradi degan qo'rquv bor. Meni yomon ayol deb o'ylaydi. Ko'ryapsizmi nima haqida gap ketyapti? Men odamlar nazarida ideal bo'lishim kerak. Men mana shu ideallikni, spo va namunali ayollikni yo'qotmasligim kerak. Men qayerdadir o'zimni injiq, qayerdadir kayfiyati yo'q, qayerdadir asabiy, qayerdadir o'ziga yoqmaydigan jihat borligini erkin ayta oladigan ayol sifatida namoyon qilishdan qo'rqaman. Chunki agar mana shunday o'zimni ko'rsatsam, men haqimda u insonning fikri o'zgaradi. O'zgarsin. O'zgarsin. Tabiiy bo'lish o'rniga biz kimgadir yoqishni yoki kimgadir kimningdir nazdida ideal bo'lishga harakat qilamiz. Mana shu yerda ideallik haqidagi tushunchalar bizga xalaqit qiladi. Ya'ni biz haddan ko'p dunyoni, odamlarni ideallashtirib qo'yamiz. Instagram bormi yoki ijtimoiy tarmoqlarda o'tiradigan insonlar bormi? Biz ularning hayotini ko'rib, ikkita yoki uchta rasmidan o'zimizcha ularning hayoti ideal. Meniki hech narsa emas, men yomon, men uyda o'tiradigan, men qo'limdan hech narsa kelmaydigan odamman. U esa shunaqa muvaffaqiyatli, shunaqa kiyinadi, shunaqa chiroyli, mashinasi bor, uyi bor, eri bor. Buncha bu baxtli ya deymiz. Lekin boyagi gap aslida insonlar hamma o'zicha baxtli, o'zicha. Baxt tushunchasi juda keng va cheksiz. Har birimiz o'zimizcha chiroyli baxtga egamiz, lekin har birimiz kim bo'lishimizdan qat'i nazar, o'zimiz bir xil baxtsizmiz. Har birimiz bir xil baxtsizmiz. Baxtsizlik tushunchasi ana shunday. Shuning uchun ideallikni chetdan qidirish kerak emas. Har bir odamning ichida o'ziga yetarlicha yechilmagan, yechilishi kerak bo'lgan masalalari, muammolari bor. Ishonchi baland qilib o'zini ko'rsatmoqchi bo'layotgan odamlarni energiyasi ham aynan shunday ko'rsatyapti. Ya'ni bu ham maska, niqob. Bu ham niqob. Chunki o'ziga ishonchi baland ekanini ko'rsatish kerak emas. U holat, u yoki bor yoki u yo'q.
Ya'ni inson o'z-o'zidan tabiiy o'ziga ishongan bo'lishi kerak. Va buning uchun u nimadir harakat qilishi shart emas. Bo'yanish yoki deylik bo'yanmasdan o'zini ko'rsatishdan qo'rqish yoki bugun qandaydir boshqacha bo'lishligi ko'rinishdan qo'rqish yoki kayfiyatsiz ko'rinishdan qo'rqish yoki qayerdadir yig'lashdan qo'rqish kerak emas. Ya'ni ichidagi ishonchi va bahosi normada turgan, adekvat bo'lgan odam bu narsadan qo'rqmaydi. Bu narsani ko'rsatishdan qo'rqmaydi. Uyalmaydi. Chunki bu holat bu uning holati va uni bu o'zi tabiiy qabul qilgan. Mana shu o'ziga ishonch bu aslida ichimizdagi sterjin. Mana shu u yoki bor yoki u yo'q. Uni shakllantirish kerak. Va uni shakllantirish mumkin. Yoshingiz nechida bo'lishidan qat'iy nazar, ichingizga o'sha ishonch urug'ini sepib, uni sekin-sekin birinchidan avvalambor, hattoki ishonch urug'ini sepishdan oldin birinchi o'rinda bizdagi ustanovkalar, bizdagi o'zimizga nisbatan o'zimiz haqimizdagi fikrimiz, tushunchalarimiz, qayerdadir qadrsizlantirish, mehrsizlik, o'zimizni kamchiliklarimizni sanash kabi ustanovkalar negativ tushunchalarimizdan xalos bo'lishimiz kerak. Birinchi shuni tozaladikmi? Hamma narsani tozalab bo'lgandan keyin ana shu yerda ichkari holatda urug'ini sepish kerak, o'ziga ishonch urug'ini. Va o'ziga ishonch bu shakllanadigan holat. U shakllanishni boshlaydi. Odam o'zini oddiy, tabiiy ko'rsatishdan qo'rqmaydi. Qo'rqmaydi chunki u shunaqa. Ya'ni u tabiiy shunaqa. Uni u o'zining yuzidagi kamchiliklarni ko'rishni bas qiladi. U o'zining tanasini kamchiligini ko'rishni bas qiladi. U o'zini boricha qabul qilishdan keyin, bilasizmi nima sodir bo'ladi? Atrof ham uni shunday ko'rishni boshlaydi. O'ziga ishongan inson sifatida ko'rishni boshlaydi. Chunki energiya bor-ku, vibratsiya bor-ku. Biz shunchaki mana men o'tiribman hozir, sizga gapiryapman, siz meni eshityapsiz, lekin siz meni holatimni ham his qilyapsiz. Meni holatimni, agar men hozir boshqacha qilib gapirganimda, mana bunday qilib o'tirib siz bilan sekin-sekin yoki o'zimga ishonmay gapirganda siz buni ham his qilardingiz. Lekin men hozir oddiy o'tiribman. Men xavotirim yo'q. Ichki holatim normada va tabiiyki siz bilan ochiq-oydin gaplashyapman. Siz mening energiyamni hozir his qilyapsiz va meni energiyamni hozir siz qanday his qilayotgan bo'lsangiz, mana shundayman. Agar ichki qayerdadir ishonchsizlik yoki o'zimga nisbatan past baho bilan hozir shu yerga chiqib gapirsam, uni ham his qilardingiz. Mana shuning uchun ham o'ziga ishonch holati, o'ziga ishonch tushunchasini men holat sifatida baholayman. Bu insonning ichki holati, uni состояние deymiz, bu rus tilida состояние deyishadi. Holat yoki siz shu holatdasiz yoki sizda bu yo'q. Mana shu holat paydo bo'lishi uchun odam niqoblar taqib o'zidan o'ziga ishongan ayolni yasamasligi uchun tabiiy, oddiy o'zini boricha ko'rsatishdan qo'rqmasligi kerak. Va mana shu qo'rqmaslikni o'rganish mumkin. Boya aytganimdek, urug' sepilsa ichkarida. Mana shu narsaga to'g'ri agar adekvat biz fikr qaratsak ichimizga. Qadr qiymatimizni oshirishni o'rgansak, o'shanda o'ziga ishonch paydo bo'ladi. Va o'ziga ishonch bu egoizm emas. Bu emas, egoizm emas. Juda ko'pchilik xato qiladi. O'ziga ishongan ayol egoist bo'lmaydi. Bu ikkita har xil tushuncha. O'ziga ishongan ayol erkin o'zining fikrini ifoda eta oladi. O'ziga ishongan ayol uchun uning tashqi ko'rinishi unga o'z boricha qanday bo'lsa shu holatda o'zini qabul qiladi. O'ziga ishongan ayol qanday kiyinishni lozim bilsa shunday kiyinadi. Odamlar nazarida chiroyli ko'rinish uchun, odamlar nazarida namunali bo'lish uchun qilmaydi bu ishni. O'zining holati qanday bo'lsa, nimani xohlasa shu narsani qiladi va odamlarning bahosidan, fikridan qo'rqmaydi. Bilasizmi, insonlardan hattoki xafa bo'lamiz. Mana shu xafa bo'lish holatimiz ham aslida bu insonlarni bizga bergan bahosidan xafa bo'lishimiz. Biz qachon xafa bo'lamiz? Men haqimda yomon gapirdi, meni orqamdan gapirdi, meni g'ibat qildi, meni yuzimga mening kamchiligimni soldi. Mana shu narsani biz xafa bo'lamiz, qabul qila olmaymiz. Nimaga bunday bo'ladi? Chunki o'zimizga nisbatan ishonchimiz yo'q. O'zimizga ishonchimiz shakllanmagan, bahoyimiz shakllanmagan va biz uchun chetdan odamlarning bahosi muhimroq. Ahamiyatliroq va shu baho agar negativ bo'lsa,
biz onu kabul qilolmaymiz, biz bundan qo'rqamiz va biz bundan xafa bo'lamiz. Agar ayolni ichki holatida o'ziga ishonchi va bahosi normada bo'lsa, adekvat samotsenkasi bo'lsa, agar ishoning unga birovning gapi yoki birovni uni tanqid qilishi yoki birovning unga yuziga aytgan gapini u eshitadi, lekin ong bu gapni sortirovka saralashni biladi. Ya'ni bu gap menga kerak, o'zimga oldim, bu narsaga e'tiborliroq bo'laman, bu gap esa menga kerak emas. Bu gap men uchun emas deb tushunadi, tushunadi. Va tabiiyki ana shunday holatda ayollarga hattoki chetdan kimdir yuziga kelib, "Bugun mamnaqa bo'libsizmi? Yuzingiz mamnaqa bo'libdimi? To'lishibsizmi? Sochingizni rangi o'zgaribdimi? Unchalik o'xshamabdi, oldin yaxshiroq edi" degan gaplari ne gap parvo qilmaydi. Rahmat fikringiz uchun, bu men uchun muhim deydi yoki bu men uchun qadrli deydi. Bu men uchun qadrli sizning menga bergan bahoingiz. Demak, siz menga befarq emassiz deydi. Lekin shu bilan birgalikda ayol ichida o'z bu gaplar uni sterjinini, uni mana shu fundamentiga ta'sir qilmasligini juda yaxshi biladi. U o'zining fikriga, o'zining tanloviga sobit qoladi. U sobit qoladi. Ya'ni o'sha fikr, mening fikrim bu men uchun muhim, muhimroq. O'zini ahamiyatli ekanini o'zi uchun va o'zini fikrlari, o'zini tanlovi muhim ekanini tushunadi. Egoist insonlar, ayollar bu xudbinlik haqida gap ketyapti. Bu men muhim. Ya'ni men muhim qanday? Noadekvat. Nima bo'lsa bo'lsin, men hech kimga bo'lmasin, menda bo'lsin. Bu go'zal bo'lsa, agar men undan go'zalroq bo'lishim kerak. Bunda ko'proq bo'lsa, agar nega bunda ko'p menda yo'q? Mana shu xudbinlik haqida. Mening nazdimda xudbinlik mana shunday. Men xudbinlikni mana shunday tasavvur qilaman. Ya'ni xudbin inson hamma narsa unga bo'lishi kerak. Dunyodagi jamiki yaxshiliklar uniki bo'lishi kerak. Dunyodagi jamiki boylik unga tegishli bo'lishi kerak. U uchun u muhim. U boshqa umuman insonlarning kayfiyati, holati, boshqa insonlarning umuman olganda yashash tarzi, turmushi bilan qiziqishi yo'q. Hattoki o'sha yonidagi insonini holati u uchun muhim bo'lmaydi, chunki u ahamiyatliroq, hattoki oilasi. Unga erining hozirgi pul topolmayotgani yoki erining hozirgi kunda qiyinchilikdan o'tayotganiga u bunga umuman e'tibor bermaydi. Nega deydi, sen erkak bo'la turib menga bizni boqmayapsan yoki pul bermayapsan yoki meni kamchiliklarimni to'ldirmayapsan deydi. Ya'ni bunday insonlarda biz degan tushuncha bo'lmaydi. Bunday insonlarda men degan tushuncha shakllanadi. O'ziga ishongan ayol esa eriniga ham dalda berishni biladi. Erini ham qo'llab-quvvatlaydi. Bu hozircha. Bu doimiy bo'lmaydi. Hozir siz mana shu qiyinchilikdan o'tayotgan davr, bu hozircha shunday bo'lyapti, lekin biz bundan o'tib ketamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi deydi. Duoda bo'ladi, o'zi uchun, eri uchun, oilasi uchun, hamma uchun. Ya'ni o'ziga ishongan ayolga uning bugungi eski kiyimda, deylik, 3 yillik kiyimda yurishi muhim emas. O'ziga ishongan ayol nima uchun mening dugonamda mana bu narsa bor, menda esa yo'q deb erini kelib g'ijjaklamaydi miyasini. Chunki u tushunadi, vaziyatni tushuna oladi, vaziyatni adekvat baholay oladi va hozir mening mana shu kiyimim xoh u 3 yillik bo'lsin, menga yoqayapti. Subhanalloh, menda bu narsa bor. Men baxtliman shundan. Turmush o'rtog'im sog' omon, farzandlarim sog' salomat, men ham sog' salomatman. Men shukr qilishga milliardlab sabablarim bor deydi va o'zini taqqoslamaydi. O'ziga ishonchi past inson esa doimiy taqqoslash ichida yashaydi. Nega, nega, nega? Mana shu nega, nega savollar unga tinchlik bermaydi. Nima uchun uning dugonasi undan yaxshiroq yashayapti? Nima uchun Instagramdagi falonchi undan ko'proq dunyo kezyapti? Nima uchun mana bu uning, deylik, qaynigachisi eri bilan Dubayga ketdi, u esa hattoki Samarqandga borgani yo'q. U uchun bu juda muhim bo'ladi. Va buni to'g'irlashni harakat qilmaydi, ya'ni men nima qilsam men ham shu natijaga erishaman. Nima qilsak agar bizda ham shu natija bo'ladi deb o'ziga adekvat baho berib, o'zini qayerdadir o'sha yo'q narsani bor qilishga harakat qilmaydi, balki nega shunday deb nolishni boshlaydi. Mana shu yerda uni ichida juda qattiq e'tirozlar paydo bo'ladi. E'tiroz kimga?
eriga qilinayotgan e'tiroz asrida kimga qilinyapti? Yaratganga, boshqa hech kimga emas. Nega senda yo'q? Nega senda yo'q deb erini qancha kamsitgani sari, qadrsizlantirgani sari kechirasiz u. Nega senga u bermayapti deganida? Lekin biz buni tushunmaymiz. Biz nolishni bilamiz. Erim ishlamaydi. Erim yetarlicha yaxshi pul topmaydi. Erimda mana bunday kamchilik deb diqqatimizni faqat kamchilikka qaratamiz. Ana shu yerda aslida baho, ishonch haqida gapirsa bo'ladi. Mana shuni men o'ziga ishonchi yo'q odam deb hisoblayman. Ya'ni inson birov bilan o'zini taqqoslashni boshladimi? Negativ ma'noda. Pozitiv ma'noda taqqoslash bor. Ya'ni men havas qildim shu insonga va menda ham shu narsa bo'lishni niyat qildim. Va mana shu niyatimga erishaman inshaalloh. Xudo xohlasa men albatta bu niyatimga erishaman. Shuning uchun harakat qilaman deydi. Ya'ni adekvat vaziyatni baholaydi. Lekin negativ solishtirish ham bordi. Negativ solishtirganda siz nima qilasiz? Siz o'zingizni, bor narsalaringizni qadrsizlantirasiz. Yo'qqa chiqasiz. Go'yoki sizning hayotingiz mutlaqo yaroqsiz. Sizning hayotingiz keraksiz, sizning hayotingiz umuman foydali emas, ya'ni yaxshiliklar yo'q sizning hayotingizda. Unda esa bor. Aslida uning hayotida nimalar bo'lyapti va uning ichki kechinmalarida nimalar ichida borligini siz qayerdan bilasiz? Balki u sizdan hozirgi holati, ichki holati, baxtsizligi ko'proqdir. Mana shuning uchun ham shunchaki odamlarga qarab o'zingizni hayotingizni qadrsizlantirmang deyman doim. Qadrsizlantirmang, shukr qilishni o'rganing. Shukr bor joyda albatta baraka keladi, rizq keladi, ko'proq beriladi. Ya'ni o'ziga ishongan inson Allohga ishonadi. Allohga ishonadi. O'zini oynaga qarab o'zini go'zal bilgan inson Allohni go'zal biladi. Chunki bizni kim yaratdi? Har gal oynaga qarab o'zimizdan kamchilik qidirsak agar bu nima haqida? Demak, da'volarimiz ko'p. Men yetarlicha chiroyli emasman, meni yetarlicha zo'r qilib yaratmading va bu da'vo. Mana shu da'voni qilishni o'rniga shunchaki diqqatni o'zimizning pluslarimizga qaratishni boshlashimiz kerak. Tanamiz sog'lom, to'rt muchamiz sog'. Biz uyg'onayapmiz, o'zimizga o'zimiz xizmat qilish imkoniyatiga egamiz, ya'ni bizga kimdir xizmat qilmayapti, biz birovdan muhtoj emasmiz. Biz shukr qilishga milliardlab sabablarimiz bor, lekin ana shu yerda o'zimizni qadrimizni, bahoyimizni, ishonchimizni, borimizni qadrlash va unga mehr ko'rsatishni o'rniga o'zimizga mehr ko'rsatmay qo'yamiz. O'zimizni yomon ko'ramiz, qilgan ishlarimiz uchun vijdon azobida yashaymiz. O'zimizni qayerdadir o'zimizdan nafratlanamiz. Dadamiz yoki onamiz yuzimizga nimadir gapirgan bo'lsa, ana shu gapni mana shu yerimizda mustahkamlab olamiz. Bir umr mana shu vijdon azobi bilan yoki dadamiz bilan oyimizni qayerdadir xafa qilgan holatimiz bilan yashaymiz. O'zimizni yomon ko'ramiz shuning uchun. Men shunda aytaman ayollarga, har gal o'zingni yomon ko'rganingda bilki sen bitta narsani yomon ko'ryapsan. Bu ham bo'lsa Allohni. O'zini qabul qilmagan inson Allohni qabul qilmadi degani. Men uchun. Men shunday tasavvur. Mening tushuncham mana shunday. Men shunday tasavvur qilaman. O'zini 100% qabul qilgan, boriga shukr qilgan, boridan qanoat qilgan, hammasi uchun baxtni his qilib ichkarida, baxtni ichkarida, mana shu quyoshni ichkarida yoritib, mana shu quyosh yorishib ketayotganini o'zi his qilayotgan va shu narsani uddasidan chiqayotgan ayol aslida men o'ylaymanki, Allohni juda qattiq yaxshi ko'radigan va shu bilan birgalikda atrofdagilarni, yaqinlarini, dunyoni, hamma borliqni shartsiz sevishni o'rganadigan ayol. O'ziga ishongan ayol xudbin bo'lmaydi. Bu xudbinlik haqida emas. O'ziga ishongan ayol nimani istashini juda yaxshi biladi. Nima unga mumkin va nima unga mumkin emasligini ham tushunadi. Va gap odamlarning tushunchasi yoki odamlar o'ylab topgan stereotip haqida emas. Biz stereotip asosida yashaymiz. Biz mentalitet degan tushuncha bilan yashaymiz. Mentalitet to'g'ri, lekin mentalitet avvalambor ichingizda shakllanishi kerak. Qadriyat deb nomlayman men uni. Ya'ni agar sizning ichingizda shunday qadriyat shakllangan bo'lsa, ya'ni ota-onaga hurmat,
o eringizni kechirasiz o'zingizdan yuqoriroq bilish, siz ayol ekaningizni tushunishingiz, ayol kishi erkakdan yuqori bo'la olmasligini tushunish, anglash bu narsani. Bolalaringizga bo'lgan mehringiz, uyingizni sevishingiz, uyingizga nisbatan mehr bilan munosabatda bo'lishingiz bu qadriyat. Bu mana shu tushunchalar bu sizning ichingizda shakllanib bo'lgan qadriyatlar. Yoki eringizga xiyonat qilmasligingiz. Siz tushunasiz, bu sizga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni u 100 marta sizga xiyonat qilsa ham, sizni qo'lingizdan borib, unga javoban, unga qasddan borib xiyonat qilmaysiz. Nega? Chunki sizning qadriyatingiz boshqacha. Va bu qadriyat sizning ichingizda shakllanib bo'lgan. Ya'ni u o'zining tushunchalariga, o'zining fikriga, o'zining dunyoqarashi prinsiplariga sadoqatli, sodiq turadi. Va u menga shunday qilishdimi, men ham shunday javob beraman demaydi. Menga kimdir yomonlik qilsa, men ham borib unga yomonlik qilaman demaydi. U haqida kimdir yomon gapirsa, agar men ham u haqida yomon gapiraman demaydi. Ya'ni qasdma-qasd yashamaydi. Bunda insonning ichida qadriyat shunday shakllanganki, menga yomonlik qilish yarashmaydi. Bu mening prinsipimdan emas. Men insonlarga, yaqinlarimga, oilamga xiyonat qilmayman. Qolaversa o'zimga xiyonat qilmayman. Xiyonat haqida gap ketganda bu nafaqat atrofdagilar, hattoki o'zingizga xiyonat haqida gap ketadi. Ya'ni nafaqat birovning mulkiga, birovning narsasiga xiyonat. Bu ham xiyonat. Hattoki birovning mulkiga nazar solish ham bu xiyonat. Yoki birovning turmush o'rtog'iga ko'z olaytirish ham xiyonat. To'g'rimi? Yoki o'zingizni turmush o'rtog'ingiz bo'la turib, boshqa erkaklarga qarash ham xiyonat deb bilaman. Lekin o'zini ichida shunday qadriyatlar va prinsiplar shakllangan ayol bo'lsa-ga, ya'ni menga bu to'g'ri kelmaydi. Bu mening prinsipimga to'g'ri kelmaydi. Bu mening qadriyatimga, mening tushunchalarimga, mening hayot prinsiplarimga to'g'ri kelmaydi deydigan ayol ikki dunyoda nima bo'lishidan qat'iy nazar o'zinikida sodiq turishni biladi. O'zinikini to'g'ri deb biladi. Va mana shu yerda xiyonat haqida gap ketganda, bu o'ziga xiyonat qilmaydi. Ya'ni o'zini tanlovlariga, o'zining fikriga, o'zining didiga, o'zining dunyoqarashiga xiyonat qilmaydi. Ya'ni unday odamlarni sindirish qiyin. Bunday odamlar o'zini fikriga mustahkam turishni biladi. Va mana shu mustahkamlik ularda shu darajada shakllanganki, chiroyli shakllanganki, ularga siz uning chegarasi borligini his qilasiz. Bunday insonlarni haqorat qilish mumkin emas. Bunday odamlarga so'kib gapirish bo'lmaydi yoki hattoki ovozingizni balandlatib gapirish mumkin emasligini siz tushunasiz, bilasizmi nimaga? Chunki u o'zini shunday qo'yib bera oladi. O'sha inson o'zini shunaqa qo'yib bera oladiki, shu qadar o'zini prinsiplari, qadriyatlari va kerak bo'lsa o'sha chegarasini o'zi bilmagan holatda shunday qo'yib beradiki, siz uni xafa qila olmaysiz. Gaplaringizni saralab tanlab gapirishga harakat qilasiz. Hozir xafa qilib qo'yaman. Unga bu to'g'ri kelmaydi. U bilan gaplashish mumkin emas degan narsa sizning ichingizda shakllanib bo'ladi o'sha odamga nisbatan. Chunki u shunday vibratsiyani tarqatyapti-da. Uning energiyasi shunaqa. O'ziga ishongan, o'zini hurmat qilgan energiya va o'zini hurmat qilgan insonni hech qachon birov chegarasini buzmaydi, hurmatsizlantirib qo'ymaydi. O'zini hurmat qilmadimi? Ichkarida o'ziga nisbatan xiyonatlari ko'pmi? O'zini prinsiplari yo'qmi? Qilaymi, qilmaymi? Tanlaymi, tanlamaymi? Boraymi, bormaymi? Nima qilay degan ikkilanish bilan yashayaptimi? Bunday insonlarning o'zidan o'zi bilmagan holati shu energiyani taratib bo'ladi. Bu o'ziga ishonchi yo'q inson. Va buni qancha xafa qilsang, qancha unga qo'pol gapirsang, u ko'taradi. Va bunday odamlar ko'taradi. Ular chunki bilmaydi bular bilan bunday mumkin emasligini. Ular qo'ya olmaydi bu narsani. Ya'ni erkak kishi kelib bir marta boshida eshak deb ko'radi ayolini. Birdaniga so'kishga o'tmaydi. Har bitta ayol shu narsani hozir meni eshitayotgan bo'lsa, agar meni fikrimni qo'llab-quvvatlaydi. Hech qachon erkak birinchi gapi bilan so'kishni boshlamaydi. Sekin boshlanadi. Birinchidan kamsitadi. Keyin haqoratga o'tadi, yengil haqoratga, keyin o'rta haqorat, keyin qo'pol haqoratga o'tadi. Va mana shu boshidagi kamsitish qo'l berdimi? Ayol shu yerda agar boshidagi kamsitishni ko'tardimi? Ya'ni muncha falon bo'libsan, temiribsan, voy muncha yarashmagan ishlarni qilasan degan narsani ko'tardimi? Demak, boshqasini ham ko'taradi deydi. Va shu yerda eshaksan desa ham ayol turadi, ketadi, xafa bo'ladi misol uchun. Lekin xafa bo'lish bu chegarani qo'yish degani emas.
chegarani qo'yish bu bir marta inson bilan jiddiy gaplashish. Men bilan bunday mumkin emas. Men bilan qanday mumkin degan savolga esa ayol avvalambor o'zi tushunishi kerak. Unga nima mumkin, nima esa mumkin emas. O'zi tushunib olishi kerak, ichida razbor qilib bo'lishi kerak shu narsani. Tushunishi kerak, men bilan nima o'zi mumkin. Lekin ko'p ayollar o'ziga ruxsat beradi. O'zi bilan shunday gaplashishni, u bilan unga shunaqa munosabat qilishlarini o'zlari ruxsat berishadi. Chunki o'zini shunday qadrsizlantirib qo'ygan ichkarida. O'zini shunaqa deb hisoblaydi. Ya'ni uni kichkinaligidan ota-onasi ham kamsitib katta qilgan. Va hozirgi holatda ham bu shakllanib bo'lgan. Lekin buni o'zgartirsa bo'ladi. Har bir ayol buni ustida ishlasa bo'ladi. Hech qachon kech emas. Hech qachon o'zini chegarasini qo'yish kech emas. O'zini bahosini aniqlab berish kech emas. O'zini prinsiplarini, o'zini qadriyatlariga ega bo'lish hech qachon kech emas. Buning uchun shunchaki ayol men bilan qanday mumkin, men bilan qanday mumkin emas degan savolga o'ziga javob berishi kerak va avvalambor ichkaridagi hamma nizolarni, shubhalarni, gumonlarni, xafagarchiliklarni hamma narsadan qutulishi kerak. Chunki bizni pastga tortadigan, bizni o'sishga bermaydigan, o'zimizni prinsiplarimizga, o'zimizga ishonchimizga xalaqit beradigan birdan bir narsa bu shubhalar, bu qo'rquvlar, bu negativ ustanovkalar. Va bundan ham buning ham yo'li bor. Buning uchun faqat ishlash kerak. Biz ishlashni o'rganishimiz kerak o'z ustimizda. Biz esa bu narsadan qo'rqamiz yoki qayerdadir bu narsa yordam bermaydi deb hisoblaymiz yoki xatoni va kamchilikni atrofida qidiramiz hattoki odamlarni ayblashni yaxshi ko'ramiz bizni kamsitgan yoki bizni kamchiligimizni yuzimizga aytgan odamdan xafa bo'lib yashash bizga muhimroq bu ahamiyatliroq va bu ish beradi deb o'ylaymiz lekin shu yerda nima uchun men undan xafa bo'layapman nega shu insonning men haqimda aytgan gapi meni bunchalik tegib ketdi Nega menga bu tegdi? Nega menga bu ta'sir qildi? Va nima qilsam men bu narsa men bilan sodir bo'lmaydi? Nima qilsam agar men odamlarning gapiga berilmayman, odamlarning fikriga, odamlarning bahosiga e'tiborsiz bo'laman demaymiz-da, lekin o'sha odamdan xafa bo'lib yashashni afzal bilamiz. A bu esa ish. Bu odamlardan xafa bo'lish emas. Odamlar gapirishga haqqi bor. Ishon, bu nima qilsangiz Qanday yashasangiz siz jamiyatda yashayapsiz va mana shu jamiyatda istaysizmi istamaysizmi har xil fikrlovchi, sizni yaxshi ko'ruvchi va sizni yomon ko'ruvchi, siz kimgadir yoqasiz, kimgadir yoqmaysiz. Sizning dunyo qarashingiz, sizni kiyiningiz, sizni o'zingizni tutishingiz kimgadir to'g'ri keladi, kimgadir to'g'ri kelmaydigan holatlar doimiy bo'ladi. Biz ideal bo'la olmaymiz. Mana shu ideal degan stereotipni birinchi o'rinda yo'q qilishimiz kerak. Ideallikka intilish emas, balki o'zimizcha bo'lish. O'zimizday bo'lish va o'zimizni isloq qilish. Lekin biz ideallikni tanlaymizda o'zimizga niqob kiyib olamiz. Niqob kiyib odamlarga yaxshi ko'rinish, odamlarning nazdiga to'g'ri kelishga harakat qilamiz. Intilamiz shu narsaga. Bu emas, asosiy maqsad bunday bo'lishi kerak emas deb hisoblayman. Asosiy maqsad birinchi o'zingni isloq qil. O'zingni o'rgan. O'zingni har kuni ustingda ishla. O'zingni nazdingda qayerda ichkarida muammolar bo'lsa, hech bo'lmasa shu narsani hal qilib qarabsizki, biz istagan hayotga kelamiz. Biz istagan holatga albatta yetib kelamiz. Faqat buning uchun ishlash kerak. Bu esa mehnat. Mehnat o'zimiz ustimizda qilinadigan mehnat. O'shanda odamlardan xafa bo'lmaymiz. O'shanda odamlar hattoki bizga ochiq-oydin o'zini fikrini aytishiga ham yo'l qo'ymaymiz. Chunki bizga bu kerak bo'lmaydi. Qachon sizga odamlar gapiradi, bilasizmi? Qachon siz haqingizda odamlar muhokama qiladi yoki sizga baho berishni boshlaydi? Qachonki siz men qanday ekanman? Men yetarlicha yaxshimanmi? Men shunday bo'la olayapmanmi degan o'zingizni ichingizda shubhalar va gumonlar bo'lsa, Siz shuni xohlayapsiz-ku, shu savollarni beryapsiz-ku, shuning uchun sizga javob kelyapti-da. Hech narsa bekorga bo'lmaydi. Odam hech qachon chetdan o'zi haqida fikrni eshitmaydi, toki shuni o'zi savol bermasa ichkarida. Biz nimani savol bersak, ichimizda shu narsa bizga chetdan javob bo'lib keladi. Ichimizda o'zimizdan qoniqishni boshlasak, o'zimizni yetarlicha o'zimiz uchun yaxshi deb bilishni boshlasak, bunday holatda bizga odamlar chetdan baho berishni bas qiladi. Baho bermaydi ham. Chunki biz o'zimiz uchun yaxshimiz va biz yaxshilikka intilyapmiz. Ya'ni bu adekvat samotsenka haqida.
Noadekvat samatsenka esa siz o'tirib olib o'zingizdan yo'q narsani tasavvur qilishingiz. Boshingizga juda ham katta tojni, ya'ni yo'q tojni kiyib olib o'zingizni qirolichaday his qilishingiz. Yo'q holatda. Ya'ni umuman vaziyatingiz boshqacha, lekin o'zingizdan qirolichini yasamoqchi bo'lasiz. Mana shu yerda ozgina noadekvat samatsenka paydo bo'ladi. Ya'ni o'ziga haddan ortiq baland baho berib olish ham egoizmga keladi. Ya'ni men, mana shu yerda men degan tushuncha paydo bo'ladi. Men zo'rman, men mukammalman, men falonman, men buman degan noadekvat samatsenka. Va mana shuni orqasidan nima bo'ladi? Bu ham aslida samatsenkaning yo'qligi. Ya'ni qanday qilib inson o'ziga chetdan haddan ortiq baland baho berishga intilishi uning aslida ichkarida juda o'ziga ishonchsizligidan dalolat. O'ziga ishonmagan odamgina o'zini o'ziga juda ishonchi baland va o'ziga bahosi balanddek ko'rsatgisi keladi. Keladi, mana shu narsani atrof ko'rsin men qanday deydi. Uni yurishi, uni turishi hammasi shu narsadan dalolat. Gapirishlari o'zini qayerdadir boshqara olmay qoladi bunday odamlar. Norma degan tushunchadan o'tib ketadi va bu narsa his qilinadi. O'zini mana shunday zo'r qilib ko'rsatgisi kelyapti degan narsani hamma chetdan buni ko'rganlar his qiladi. Lekin unga bunday tuyulmaydi. U o'yladiki, agar hozir o'zimni shunday ko'rsatsam, hamma narsani go'yo biladigandek, to'g'ri deb bitta gap aytsangiz, agar 1000 marta to'g'ri deydi. Lekin shu yerda, shunaqa ekanmi, bilmagan ekanman, deya olmaydi. Tan olgisi kelmaydi. Bilmasligini, qayerdadir noto'g'ri fikrlab qo'yishini yoki noto'g'ri gap aytishi mumkinligini tan olmaydi. Yo'q deydi, men to'g'ri aytayapman. Yo'q, ana shunday deydi. Ya'ni bu mening fikrim. Bu mening dunyo qarashim demaydi-da, ana shunday deb turadi. O'zini gapini to'g'ri deb isbotlagisi keladi. Nima haqida bu? Bu aslida buni olib qaraganda noadekvat samatsenka. Bu ham ichki ishonchsizlik. Ya'ni o'ziga ishongan odam hech qachon nimanidir isbotlamaydi. Kimgadir nimanidir isbotlamaydi. U bilsa bilaman deydi, bilmasa bilmayman deyishdan qo'rqmaydi. Bilmayman deyish, hattoki eng o'z ishini zo'r mutaxassisi bo'lsin, unga bir savol tashlab qo'yishsa o'rtaga, qani bilarmikin deb, balki uni qovlayotgandir shu shu payt kimdir, qani bilarmikin deb. Lekin shu yerda u agar shu yerda o'zidan kimnidir yasab savoldan qochib, masalan, bilmaydi javobini-da, savoldan qochib qayerlargadir olib borib kelsa, battar o'zini samatsenka haqida ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni yaxshi ta'sirot qoldirmaydi. Lekin shu yerda qarang, shuni bilmayman. Bir o'rganish kerak ekan. Hozir shu yerda bir qani Google nima der ekan yoki Wikipedia'da nima yozilgan ekan deb, shu yerda ochib, shu yerni ko'rib, shu yerni misol uchun ozgina qarashga yo'q, jur'at qila olmaydi. Chunki unga xato qilish mumkin emasdek go'yoki. Bu ham buni olib qarasangiz, samatsenka ichkarida juda o'ziga ishonchsizlik haqida. Ishonmaydi o'ziga. Bilmaydi, lekin o'zini shunaqa ko'rsatishdan qo'rqadi. Baland qilib ko'rsatsan yaxshiroq bo'ladi deb o'ylaydi. Biz aslida mana shunday adekvat, ya'ni garmoniyaga kelishimiz kerak. Adekvat samatsenka shu haqida. Haddan ortiq uni ko'payib ketib, firavonga aylanishimiz ham kerak emas. Haddan ortiq o'zimizni qadrsizlantirib, odamlar bilan solishtirib, men yetarlicha yaxshi emasman, men ahmoqman, men landavurman, men jinnimanda deb o'zini kamsitib gapiramiz hattoki oddiy kunlarda ham. Mana shu ham noto'g'ri. Ruhimizni, bu bilan ruhimizni aslida qadrsizlantiramiz. Ruhimizni qadrsizlantirish esa bu mani hisobimda bu faqat Allohni qadrsizlantirish bilan bir xil. Bizni bugun kayfiyatimiz yaxshi, ertaga kayfiyatimiz yomon bo'lishi ham tabiiy va bu narsadan qo'rqish kerak emas. Bu narsa yomon deb bilish kerak emas. Nega mening kayfiyatim bugun yomon? Men nimadir noto'g'ri qilyapman? Nimaga unday bo'lyapti emas? Men bunda bugun shunday holatdaman. Ya'ni o'zini kayfiyatini ham qadrsizlantirmaslik muhim. Mana shu haqida o'ylaganda ozgina odam buni garmoniyaga keladi. Ichki garmoniyaga. Ichki garmoniyaga esa sizga hech qachon o'zingizdan uyalish, o'zingizni qadrsizlantirish, o'zingizni nafratlanish o'zingizdan, o'zingizni aldash, o'zingizni xiyonat qilishga yo'l qo'ymaydi. Ichki ishonch, o'ziga ishonch ana shu haqida deb o'ylayman. O'ziga ishonch kursini tashkillashtirayotganimizdan asosiy maqsad
necha marta qancha post yozgan bo'lsam, qancha motivatsiyalar bergan bo'lsam, agar shuncha ko'p ayollarda aynan mana shu yerda yechilmagan muammolar, yechilmagan vaziyatlar borligini tushunganman. Ya'ni ayollar avvalambor o'zini o'rganishi kerakligini, o'zini hissiyotlari bilan hisoblashishi kerakligini, o'zini muhim ekanini tushunishi kerakligini tushunganman. Biz o'zimizni muhim emas deb hisoblaymiz, o'zimizni qadrsizlantiramiz va shu orqali dunyo go'yoki bizni erimizdan yoki bolalarimizdan yoki bizni oila a'zolarimizdan tashkil topganday tasavvur qilamiz. O'zimizni bir katta dunyo ekanimizni esa unutamiz. Biz go'yoki yo'qmiz, go'yoki ular bor, biz yo'qmiz. Qayerdadir o'zimizni hattoki xizmat qiluvchi pozitsiyasiga ham qo'yib qo'yamiz. Ya'ni mening vazifam go'yoki bularga xizmat qilish, men dunyoga shu uchun kelganman. Aslida-chi? Aslida unda emas, aslida biz garmoniyada yashash uchun dunyoga kelganmiz. Atrof bilan, bolalarimiz bilan, erimiz bilan, oilamiz bilan, hamma bilan. Ya'ni bizni ham o'zimizga xos qadrimiz bo'lishi kerakligini, o'zimizni o'rnimiz borligini o'zimiz uchun tushunishimiz kerak. Ayollarimiz esa bu narsani eridan talab qiladi. Meni qadrlamaydi. Meni mensimaydi, menga mehr bermaydi. Sizchi o'zingizga mehr berasizmi? Qachon oxirgi marta o'zingizga shunchaki shartsiz mehr berdingiz va qanday ko'rinishda edi u? Bu har kuni bo'lishi kerak, har soniya bo'lishi kerak. Insonki o'tirib boriga shukr qilishni o'rgandimi? Hozir o'tirib shu holatida mana shu ichki komfort holatini o'zida his qilib, shu uchun Alloh rahmat deyishni bildimi? Mana shu yerda mana shu savoliga javob keladi. Mana shu yerda o'ziga mehr beryapti. U borligidan mana shu yerda hozir shu holatda shu vaziyatda hattoki mana shu nonni yeyotganiga xursand va shu yerda o'ziga mehr izhor qilyapti va Allohga mehr izhor qilyapti. Biz esa kamchilikni atrofdan qidiramiz. Go'yoki erimiz bizga mehr berishi kerak, bizga e'tibor bermayapti, menga pul bermayapti, menga narsa bermayapti. Nega u senga berishi kerak? Nega? Nima uchun? Chunki biz ana shunday tushuncha bilan yashayapmiz. Menga butun dunyo должен. Menga qilishi shart. Menga ota-onam mehr berishi shart. Menga erim mehr berishi shart. Meni bolalarim meni eshitishi, tinglashi, chiroyli xulqli bo'lishi shart degan shartlarni qo'yib tashaganmizda, lekin o'zimizga kelganda o'zimizga nisbatan fikrimiz mutlaqo boshqacha. Chunki dunyodan, atrofdan mehr izlagan, mehrni tashqaridan qidirgan odamni bir so'z bilan aytganda o'ziga mehr bermayotganini deb bilaman. O'ziga mehr berdimi, unga umuman dunyoni farqi yo'q. Va bilasizmi, o'ziga mehr bergan odamni ichida boshqacha holat paydo bo'ladi. Uning energiyasi boshqacha bo'ladi. U boshqacha vibratsiyalarda yashaydi va tabiiyki bu narsa atrofda ham ko'rinadi. Mana shunday insonga yonidagi eri ham doim sovg'a salom bergisi keladi, uni kayfiyatini ko'targisi keladi. Chunki u oddiy narsalarda ham baxt ko'rishni o'rganadi. Oddiy narsalarda shukronalik keltirishni biladi. Oddiy narsalar hayotidagi juda katta mo'jiza deb tasavvur qiladi. Uning ko'zida bu oddiy narsa emas. U uchun bu juda katta mo'jiza. Mana shu narsani tushunib, ayollar aslida avvalambor o'zi bilan ishlashi kerakligini, o'zini shaxsiy chegarasi qayerda ekanini o'zi uchun tushunishi kerakligini, o'zining dunyo qarashi qanday, o'zini fikrlashi qanday, manipulyator bo'lmayaptimikan bolalariga atrofga nisbatan, hattoki eriga nisbatan manipulyatsiya qilmayaptimikan? O'sha manipulyatsiya orqali mehrni talab qilib olyapti-da ayollar. Ya'ni menga mehr ko'rsatmaysiz. Menga buni bermaysiz. Siz do'stlaringizga vaqt ajratasiz, lekin menga vaqt ajratmaysiz. Bu nima? Manipulyatsiya. Bu toksik munosabat. Biz qayerdadir haddan ortiq toksik ayol bo'lamiz. Ya'ni zaharli ayol bo'lamiz. Zaharimiz ko'payib ketadi. Ichki zahar nima haqida? Kasalliklar haqida, ichki ishonch pastligi haqida, ichki baho pastligi haqida, ichki norozilik, shubhalar, gumonlar, millionta negativ tuyg'ular haqida. Atrofdan emas, ichkaridan qidirishni kerak. Mehrni ichkariga berishni o'rganishimiz kerak. Men ichkarida komfort holatdamanmi? O'zim bilan o'zim yolg'iz qolganda mazza qilishni bilamanmi? Menga yaxshimi o'zimni fikrlarim bilan, xayollarim bilan? Ana shu narsani birinchi tushunib olishimiz kerak. Va shuning uchun ham men o'ylayman, bu kurs ko'pchilikka foydali bo'ladi.
Biz Qizil Pomada jamoasi bilan yangi loyihaga qo'l urdik. O'zingga ishon. Bu insonning o'ziga ishonchi, bahosi, mehri, qadr-qiymati haqida onlayn kurs. O'ziga ishongan ayol bo'lishimizda shaxsiy chegarani himoya qilishda bizni travmalarimiz bizni shakllantirib beradi. Har bir ayol buni ustida ishlasa bo'ladi, hech qachon kech emas. Siz diqqatingiz o'sishda bo'lishi kerak. 2 oy davomida 14 ta speaker tomonidan 52 ta dars taqdim etiladi. Fikirlarimiz orasida xorijlik mutaxassislar ham bor. Shu jumladan psixolog, psixiatr, psixonevrologlar ham. Va asosiysi, hislarni boshqarishni o'rganish muhim. Bu mashq bilan sizdagi uyat hissining darajasini aniqlaymiz. Yolg'iz bo'lib qolmaysiz. Muhabbatni shakllantirishga yordam beradi. Kursimiz davomida o'ziga ishonchni shakllantiradigan 70 dan ortiq ilmiy ommabop video materiallar, o'quv qo'llanmalari va 20 ta meditatsiya ham o'rin olgan. Qulay joylashib oling. Ko'zlaringizni yuming. O'zingga ishon onlayn kursi 25 iyun kuni start oladi. O'ziga ishonganlar qatorida siz ham bo'ling, chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz bu kursda 52 ta dars davomida, 52 ta dars bu 60 kun degani, bu 2 oy degani, har kuni ishlaymiz. Har kuni vazifalar beramiz, har kuni darslar bo'ladi, checklistlar beramiz, boshqasi. Hammasi nima uchun? O'zingdagi muammolarni tozalab, ichingga o'sha ishonch, o'zingga, ruhingga, farishtalaringga, Allohga ishonch urug'ini sepish va shuni ko'kartirish kerak. Agar u daraxt shaklida paydo bo'lsa ichingda, serjing bo'lsa, uni sendan hech kim olib qo'ya olmaydi, hech qachon. Qayerda bo'lishingdan qat'iy nazar, qanday vaziyatga tushunishingdan qat'iy nazar, sen o'z qadriyatlariga, o'zini prinsiplariga, o'zini fikriga, o'zini didiga, o'zini umuman olganda dunyo qarashiga sodiq turadigan inson bo'lasan. Men shunday hisoblayman. Sizning fikringiz to'g'ri, sizning fikringizda jon bor, lekin bu yerda men o'zimni fikrimda qolaman. Mana shunday javob berishni o'rganadi inson. Va bu bilan u birovni qadrsizlantirmaydi. Ya'ni o'zini qadrini bilgan odam hech qachon birovni qadrsizlantirmaydi. Biz esa qadrsizlantirishni yaxshi ko'ramiz. Birovning hayotini, birovning kiyinishini, birovning tanlovini, birovning qilgan ishini biz osongina o'tirib tanqid qilamiz. Nima degani tanqid? Qadrsizlantirish. Nima uchun qadrsizlantiramiz? Chunki o'zimizni qadrlashni bilmaymiz. Chunki biz o'zimizga qadr nimaligini tushuntirib bermaganmiz. Qadrlash nima? Qadrsizlantirish nima? Bu nimaga olib kelishini bilmaymiz. O'rgatmaganmiz o'zimizga shu narsani. Vaqti keldi. Chiroyli yashashni, chiroyli munosabatda bo'lishni, yaxshilik qilishni, yaxshilar ichida yashashni vaqti keldi. Mana shu o'zini ustida ishlagan insonning atrofi ham tozalanadi. O'zini ustida ishlagan insonning atrofida faqat yaxshilar paydo bo'ladi. Bu narsani biz Qizil Pomada 1-da ham, 2-da ham, 3-da ham ko'rdik. Qancha begona ayollar bir-birini tanimagan, mutlaqo bilmagan ayollar mana shu kurslar sabab eng yaqin insonlarga, eng yaqin o'rtoqlarga aylanishdi. Bordi keldi qiladi. Chunki bitta to'lqindagi bir xil dunyoqarashga ega insonlar bir-birini topyapti. Va atrofi yaxshilandi, atrofida yaxshilar paydo bo'lgan degani shu haqida. Inson o'zini ustida ishladimi, uni yomonlar tark etadi. Chunki u o'zgaryapti. Uning dunyo qarashi o'zgaryapti. U endi osonlarcha birovni tanqid qilmaydi. U osoncha o'tirib olib kimgadir maslahat bermaydi. Chunki u biladi, bunday qilish mumkin emas. Bu birovning chegarasini buzish degani. Manipulyatsiya qilish mumkin emas, bu noto'g'ri. Toksik munosabatda yashash siz uchun xavfli. Mana shu narsani tushunib oladi. Mana shuni tushundimi? O'zini qadri nima ekanini bildimi? Sekin-sekin katta imkoniyatlar eshigi ochiladi. Ishoning, men bunga juda ishonaman va bu narsani hayotim davomida har kuni ko'rib kelyapman. Har kuni. Allohga behisob shukr bo'lsin, yaratgan menga oddiy odamlar hayoti misolida aslida ishonch kuchi nima ekanini ko'rsatyapti. Ishonch. Yaratganga biz qachon ishonamiz? Qachonki o'zimizga bo'lgan ishonchimiz shakllansa. O'zimizga ishonchimiz shakllanmadimi, biz demak ishonmaymiz. Demak biz shubhada yashaymiz, demak biz gumonda yashaymiz. A gumon va shubhada yashaydigan odam qanday qilib yaratganga ishonadi?
ishonmaydi. Ming yutilida gapirsa ham ongida ishonish yo'q. Shubha bor. Unga bo'layapti, menga yo'q. U mendan yaxshiroq yashayapti. Nega u boy men kambag'al? Nega unda bu bor menda yo'q? Ana shunday doimiy solishtirish oqibatida o'zini qadrsizlantirib, o'ziga mehr bermay Robbimga ham nisbatan juda qattiq qadrsizlantirishlar bo'ladi. Va men o'ylaymanki, bu kurs har bir ayolga faqat va faqat xayrli bo'ladi, manfaatli bo'ladi. Chunki bu kursga biz bilasizmi, bu kursni tayyorlash jarayonida hamma aspektni e'tiborga oldik. Hammasini. Imkon qadar. Va eng yaxshi ekspertlarni yig'dik. 14 ta ekspert mana shu kursda dars beradi. 52 ta darsni yozib oldik. Mana shu 52 ta darsda har bir ekspert kamida 1,5 soat gapiradi. Tasavvur qiling, qancha material. Va har birini har kuni eshitsa, ong o'zgaradimi? Ongdagi programmalar o'zgarishni boshlaydimi? Ongga to'g'ri programma zapis bo'lishni boshlaydimi? Tabiiyki, mana shunday ayol nima qiladi? Bolalariga chiroyli munosabat qilishni boshlaydi, erini qadrligini bilishni boshlaydi. Va mana shu narsani agar ayol o'zida shakllantirsa, u hech qayerga ketmaydi. Yillar o'tdi, eng qiyin vaziyatga tushdi, eng qiyin ahvolga tushsa ham doimiy ravishda olgan bilimlari chiqib keladi. O'ziga ishonch kursida biz nafaqat 14 ta spikerning 52 ta darsini, mana shu 52 ta dars ichida biz 20 ta meditativ darslarni ham qo'shdik, meditatsiya darslarini. Meditatsiya darslari nima uchun kerak? Bilasizmi, insonda qachon shubhalanish, gumon va yomon fikrlar, negativ fikrlar paydo bo'ladi? Chunki biz ichimizda fikrlarimiz bizga tinchlik bermaydi. Bizni aqlimiz haddan ortiq ko'p narsani o'ylab topadi. Aql notinch. Ya'ni aqlni tinchlantirish, fikrlarni tinchlantirish va fikrni bitta sistemaga solish uchun meditatsiya muhim. Meditatsiya aslida nima? Meditatsiya bu siz yolg'iz diqqatingizni fikringizga qaratib, mana shu yerda aslida shukr qilishga sabablaringiz ko'p ekanini o'rgatadigan darslar. Meditatsiya bu sizning fikringizni tinchlantiradigan amaliyot. Bu ishlash kerak bo'lgan amaliyot. Va mana shu yerda siz o'tirib ishlaganingizda, ya'ni ko'zingizni yumib fikringizni bir joyga jamlashni o'rganganingizda fikringiz istaganini qilmaydi. Istagan narsalarni o'ylab topmaydi, istagan joylarga yugurib ketmaydi. Chunki fikr shundaydi. Fikr yugurish xususiyatiga ega. Hozirni o'zida bir paytni o'zida 100 ta fikr bir paytni o'ziga kelishi mumkin miyamizga. Hamma joydan, har xil holatda, mutlaqo bir-biriga qarama-qarshi bir-biriga bog'liq bo'lmagan narsalar xayolimizga keladi. Nega? Bizning fikrimiz notinch. Biz fikrimiz bilan ishlashni bilmaymiz. Biz aqlimizni bo'ysindirishni bilmaymiz. Meditatsiya haqida gap ketganda, bugungi kunda dunyodagi eng o'sha ilg'or neyrobiologlar bormi, psixiatrlar bormi, psixologlar bormi, psixoneurologlar bormi, meditatsiyaning kuchini isbotlab bo'lishgan. Chunki meditatsiya payti inson fikrlarini jamlashni o'rganadi. Fikrlari har xil ko'chalarga olib kirishdan o'zini to'xtatishni biladi. Ongini boshqarishni o'rganadi. Ong juda yomon boshqaruvchi aslida, lekin juda yaxshi xizmatkor. Va bizning vazifamiz ongni boshqarishni biz o'zimiz, ya'ni qalbimiz o'rganishi kerak. Qachonki ong boshqaruvchi roliga o'tsa, o'shanda istagan fikrlarni paydo qiladi. Istagan bizga yoqimsiz va bizga kerak emas bo'lgan narsalarniga ham olib kirishni boshlaydi. Meditatsiya shuning uchun kerak. Shuning uchun biz mana shu kurs davomida 20 ta meditatsiya darslarini jamladik va bu meditatsiya darslari ham video shaklida ham audio shaklida yozilgan bo'lib, unda inson o'zini fikri bilan qanday ishlashi, qanday fikrini tinchlantirishi, qanday ongini boshqara olishini o'rganishi mumkin. Va mana shu meditatsiya darslari aslida o'sha boya aytganimdek neyrobiologlarni yoki boshqa o'sha olimlarning o'tkazgan tadqiqoti natijasiga qarasangiz, agar meditatsiyalar insonni depressiv holatdan chiqarish uchun eng yaxshi usul.
Odamni hattoki suitsidal fikrlari bo'lsa agar undan ham qaytarish uchun eng yaxshi usul nima uchun? Chunki meditatsiya odamni tinchlantirishga o'rgatadi, fikrlarini, ongini tinchlantirishga o'rgatadi, ichki shukronalikni ko'paytiradi. Diqqatni pluslarga, ya'ni negativlarga yoki minuslarga emas, balki pozitiv va pluslarga qaratishni o'rgatadigan praktika, amaliyot. Va mana shu narsani aslida buni olib qaraganda hattoki bir kunda 5 mahal namoz o'qish ham bu meditatsiya. Meditatsiyaning bir usuli, ya'ni diqqatingizni bir joyga jamlash. Dunyo tashvishlaridan, maishiy tashvishlardan ortib, vaqtni o'zingiz bir o'zingiz yakka yolg'iz holatda qolib, yaratgan bilan birga o'tkazishingiz. Va mana shu yerda siz yaratgan bilan birgalikda o'tkazgan hattoki 5 minutlik namoz paytingiz ham sizga aslida juda kuchli meditatsiya bu. Chunki fikringiz jamlangan, bitta joyda diqqatingiz va mana shu diqqatingiz bir joyga jamlanganida siz faqat pozitiv duolarni o'qib, ya'ni siz uchun, ruhingiz, tanangiz uchun yaxshi va foydali bo'lgan duolarni o'qib, shukronalik keltirasiz Allohga. Bu ham meditatsiya. Bu kursda 20 ta meditatsiya darslarini qo'shganmiz va bu meditatsiyalarni eng menga yoqadigan tomoni faqat va faqat shukronalikka diqqatni qaratish. Sizdagi bor pluslarga qaratish. Hattoki uyingizda turgan muzlatkichni ham siz uchun qilayotgan yaxshiliklarni anglashingiz. Ya'ni diqqatingiz hech qachon e'tibor bermagan narsalaringizni qadrlashni o'rganishingiz. Mana shu meditatsiyada o'rgatiladigan jarayon bo'ladi inshaalloh, xudo xohlasa va bu bizning o'zingga ishon loyihasida bo'ladi. O'ziga ishonchni shakllantirgan inson og'ir vaziyatga tushganda ham bu yerda ham ishonchsizlik, ya'ni ishonchsizlik bu eng noto'g'ri yo'l ekanini juda yaxshi tushunadi. Va mana shunday holatdan qanday chiqib ketish va u paytda nima unga yordam berishini ham biladi. O'rganib bo'ldi chunki unda bilim bor. Ya'ni u har qanaqa vaziyatda mana shu vaziyatga qanday qarash kerak ekanini tushunib oladi. Ya'ni bizning qarashimiz muhim. Biz qachon xafa bo'lamiz? Biz qachon tushkunlikka tushamiz? Biz qachon depressiv vaziyatlarda bo'lamiz? Qachonki bizning dunyo qarashimiz mana shu narsani bo'layotgan vaziyatni baholashiga bog'liq. Biz uni qanday baholasak, ya'ni uni biz uchun yomon deb baholasak, tabiiyki bizning ongimiz ham tushkunlikka tushadi. Va tushkunlikka tushgan ongni ong uchun programma bor. Ya'ni men uchun bu narsa yomon. Mana shu bo'layotgan holat menga yomon bo'layotgani uchun mening kayfiyatim yomon. Lekin ana shu vaziyat bo'layotgan holat men uchun qayerda ijobiy tomoni bor? Men uchun qaysi holatda mana shu yerda menga ko'rsatilayotgan belgi qayerda? Men uchun manfaatlisi qayerda? Men uchun xayrlisi nimada deb o'rganishni boshlasa agar, u aslida mana shu vaziyatda ham pluslar qidirishni boshlaydi va plusni topadi. Shunchaki inson diqqatini bir narsaga qanday qarashiga bog'liq. Shunday odamlar borki, ularga oynani ko'rsatsangiz va oyna ortidagi holatni ko'rsatsangiz, agar misol uchun deylik, o'sha hattoki Hindiston misolini oling. Deylik, o'sha Hindistonga borgan insonlar, shunday odamlar borki, u yerda faqatgina sassiq, yomon, kambag'allik, odamlar juda ham xarob ahvolda yashashini ko'radi. Lekin shunday insonlar borki, Hindistonni sevadigan, bir necha marta misol uchun borib keladigan, ular u yerda go'zallikni ko'rishadi. Ular uchun bu holat aslida kambag'allik belgisi emas, insonlarni boriga qanoat qilishi, boridan rohat olayotgani va boridan baxtni topayotgani va bitta vaziyatga ikkita odam ikki xil baho beradi doim. Siz agar ichkarida o'zingiz bilan ishlashni o'rgansangiz, agar har qanday vaziyatda, har qanday holatda siz bilan hattoki manipulyatsiya qilishayotganda yoki sizga qayerdadir yomon gapirayotganlarda ham sizni ongingiz bu menga kerak, bu menga kerak emas degan tushunchaga o'tishni boshlaydi. Mexanizm shunaqa ishlashni, programma shunaqa ishlashni boshlaydiki, bu menga hozir kerak, men buni oldim, ya'ni bunga e'tiborimni qarataman. Bu uchun minnatdorman, shu odamning gapi menga hozir asqotadi, chunki bu menga chetdan ko'rsatilayotgan mening xatoim va buning uchun rahmat, menga aytayotgani uchun, mana shu narsani hozir anglatgani uchun shu insonga rahmat deyishni boshlaydi. Ya'ni bir insonni o'ziga dushman emas, balki ustoz sifatida ko'rishni boshlaydi. Lekin shunday insonlar borki, mana shunday xato va kamchilikni yuziga solishsa-ga, undan xafa bo'ladi, norozi bo'ladi, nega bunday bo'ladi deydi. Va lekin ana shu yerda agar ong shuni
bu men uchun foydali, bu men uchun foydasiz degan prinsip asosida ishlashni boshlasa, ya'ni xuddi elakdan o'tkazayotgandek. Bu menga kerak, rahmat, bu men uchun ustoz bo'ldi bu odam, minnatdorman shu bergan darsi uchun. Menga bu yaxshi bo'ldi. Meni o'zimni isloq qilishimga, meni xatolarimni o'zimga ko'rsatgani uchun rahmat deyishni boshlaydi. Lekin shunday payt bo'ladiki, ong biladiki bu narsa unga kerak emas. Bu hozir aytilayotgan gaplar bu asossiz. Bu uning ichki prinsiplariga, ichki qadriyatiga to'g'ri kelmaydi. Uning ichki sterjiniga to'g'ri kelmaydi. Mana shunday paytda u odamning gapiga rahmat aytadi. Menga bildirgan fikring uchun, menga bergan e'tiboring uchun men minnatdorman, lekin bu men uchun kerak emas. Ya'ni ichkarida shu gapni aytishni boshlaydi. Bu bilan uning gapini qadrsizlantirmaydi, rahmat e'tiborga olaman deydi. Lekin ichkarida bu men uchun kerak emas. Bunga men diqqatimni qaratmayman. Menda bu masalada hammasi yaxshi, hammasi joyida deyishni o'rganadi. Va mana shunday paytda odam agar o'zi bilan ishlagani sari atrofdan kelayotgan gaplarni ping-pong shaklida, ya'ni urib menga kerak, kerak emas, kerak, kerak emas shaklida ishlashni boshlaydi. Hammasini o'ziga olib, yelkasiga ko'tarib, ichiga og'ir yuk qilib, kerak, kerak emas gaplarni ham mana bu yerda yig'ib o'tirmaydi, uni bir rasvo qilgan garaj sifatida. Balki qalbiga kerak va kerak emasni taxlab, joylab borishni o'rganadi. Va bizning vazifamiz siz bilan aslida mana shu kurs davomida shu narsani o'rganish va o'zimizga shu narsani o'rgatish, miyamizdagi programmani to'g'irlash, ya'ni o'zimizga ishonch, Allohga ishonch programmasini shakllantirish. Toki o'zingga ishondingmi? O'zingni oynaga qarab o'zingdan ko'ngling to'layaptimi? O'zingni holatingdan komfort his qilyapsanmi o'zingni? O'zingda insonlar bilan gaplashayotganda o'zingni diskomfortda emasmisan? O'zingni bir xil deb bilasanmi o'sha insonlar bilan? Ya'ni o'zingni taqqoslamayapsan, o'zingni ulardan kam deb bilmayapsan, kamsitmayapsan ichkarida o'zingni. Mana shu yerda sen o'zingga ishonch haqida gapirsang bo'ladi. Mana shu sening o'zingga ishonching haqida. Chunki o'ziga ishongan odam birovni oldida o'tirganda ham o'zini yo'qotib qo'ymaydi. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Mana men degan inson bilan o'tirib qolsam, o'zini adekvat va bir xil biladi. Chunki ruhimiz bir xil. Bir xil va bizda ruhda boylik, kambag'allik degan tushuncha yo'q. Ruhimizda buni mashinasi bor, buni mashinasi yo'q degan tushuncha yo'q. Chunki yaratganni ertaga oldiga borganda biz shunchaki ruh bilan boramiz, ruhimiz ketadi. Yep yengil 8 gram ruh olimlarning aytishicha. 8 gram ruh ketadi, bo'ldi. Hech narsani olib ketmaymiz, hech bir kiyim, hech bir narsa, hech narsani olib ketmaymiz. Shunday ekan hamma go'zallik o'zimiz uchun ideal deb bilgan go'zalliklar kerak bo'lsa, hammasi shu yerda qolib ketadi, yo'q bo'lib ketadi. Shunday ekan mana shu 8 gram ruh nimalarni o'zi bilan olib ketishi ahamiyatli. Va mana shu yerda o'zimizni qadrsizlantirmasligimiz juda ham muhim. Ertaga toki yaratganning oldiga borganda o'tirib olib hayot yomon edi. Meni xafa qilishardi, xudo bilasanmi? Anu meni xafa qilgan. Men shunday qiyin yashaganman. Men shunaqa ko'p azob yeganman. Meni bolaligim juda qiyin o'tgan deb norozi bo'lib emas, balki rahmat senga Alloh. Menga go'zal hayotni ko'rsatding. Go'zal dunyoingda rizqimni berding. Sendan minnatdorman. Men yashadim bugungacha mana qancha taqdirimda yozilgan bo'lsa shuncha yashadim va men har bir daqiqamga rahmat aytaman. Kambag'al o'tgan bolaligim ham menga aslida asqotdi. Men keyinchalik boylik nimaligini tushundim, qadrlashni boshladim. Meni qo'limga 2 so'm kelganda shuni qadrini va shukronaligini tushunishni o'rgandim deyishni boshlaydi inson. Qadrsizlantirishni bilmaydi. Ya'ni faqatgina o'zini hayotidan noligan, o'zini hayotida juda ko'p kamchilik izlaydigan insonlar ertaga o'sha ruhi qayerga va nima bilan borishini o'ylashi kerak deb o'ylayman. Mana shu juda ahamiyatli va juda muhim. Shuning uchun ham ishlashimiz kerak o'zimizni qalbimiz bilan. Qalb bilan ishlash muhim. Qalbni qancha isloq qilsak, qancha uni anglashlarga olib kelsak, qancha shukronalikni ko'paytirsak, o'zimizga ishonch, Allohga ishonch, farishtalarimizga ishonch, iymon bilan yashashni o'rgansak, shuncha hayotimiz go'zallashadi. Go'zallashadi, hech qachon bo'lmagan, hali birorta odamda ko'rmaganman, shu ishondi, shu shukr qildi, lekin hayoti yomon, chunki ishonmayapti. Ishongan, hayotidan hayotiga ishongan, hamma narsaga ishongan odam nima bo'ladi, bilasizmi? Yomon narsani ko'ra olmaydi. Unga bu noto'g'ri deysa ham u ishonmaydi, u narsani yo'q deydi. Menga aytmang buni deydi. Menga bu qiziq emas, bu sizning dunyo qarashingiz, bu sizning fikringiz deydi. Men buni go'zal ko'ryapman deydi.
Men uchun bu juda chiroyli deb dedi. Va shuning uchun ham bitta vaziyatga ikkita odamni qo'ysangiz, u doim ikki xil baho beradi. Meni ham hozir ko'rib turgan odamlar orasida menga hozir misol uchun diqqatini pozitiv nuqtai nazardan menga qarab hozir eshitayotganlar bor, ichida negativ holat bilan meni baholayotganlar bor va uning ikkalasining ham bunga haqqi bor. İkkalasining ham bu to'g'ri, bu noto'g'ri qilyapti degani emas. Bu ikkalasining dunyo qarashidan, yashash tarzidan, fikrlashidan bog'liq. Biz dünyanı qanday ko'rsak, atrofini, odamlarni ham shunday ko'ramiz. Biz qachon odamlarda go'zallik ko'rishni o'rganamiz? Biz qachon dunyoda umuman hamma joyda go'zallik ko'ramiz? Qachonki go'zallik ichimizda yaralgan bo'lsa va bizning vazifamiz mana shu narsani ichkarida paydo qilish. O'ziga ishongan ayol aslida bu uning holati va mana shu holat qanday bo'lsa, shu holat atrofdagilarga ham ko'rinadi. Va tabiiyki o'ziga ishongan ayolning bolalari ham o'ziga ishongan va yetarlicha o'ziga ishonchi baland bo'lib shakllanadi. O'ziga to'g'ri baho qo'yishni biladi, adekvat baho qo'yishni biladi va atrofdagilarning fikri ahamiyatli va ahamiyatsiz ekanini biladi. Ya'ni u uchun avvalambor uning o'zi haqidagi fikri muhim. Uning o'zi haqida fikri qanday shakllanayotgani ko'proq ahamiyatli. Uning atrofida u haqida nima deyotgan gaplardan gaplar emas. Va mana shu yerda men aytmoqchimanki, o'ziga ishongan ayol bolasini shunday chiroyli tarbiya qila oladiki, u bolaga birovni kamsitish yo'li bilan o'zinga ishonchni orttirma deb tushuntiradi. Ya'ni bizning bolalarimiz qachonki kelib empatiya bilan, ya'ni insonlarga, atrofdagilarga, sinfdoshlariga hurmat bilan bir xil uning kamchiligini yoki buning ko'p narsasi borligini emas, balki bir xil ko'ziga hamma narsa bir xil ko'rinishni boshlasa, mana shu yerda empatiya sodir bo'ladi va bunday bolalardan hech qachon qo'lidan yomonlik kelmaydi. Birovni xafa qilish, birovni bullingga uchratish yoki birovni masxara qilish, birovga laqab qo'yish kabi tushunchalar bunday bolalarda bo'lmaydi. Chunki bunday bolalar tarbiyani oilasida ko'rib bo'ldi. Ya'ni oilada erkak ayolini kamsitmayapti, erkak ayoliga laqab qo'ymayapti, erkak ayolini ustidan kulmayapti va ayoli ham kerak bo'lgan joyda erini qadrlayapti, hurmat qilyapti, unga juda chiroyli munosabat bildiryapti. Va bunday ayol qaynonasi, qaynopalari, hamma atrofdagi o'sha oila a'zolarini ham o'z hurmatini o'z joyiga qo'yib, orqasidan o'tib boshqacha gapirmaydi. Ya'ni u fikriga sobit turadi, bir xil. Uning, ya'ni qaynonasiga yuziga aytayotgan gaplari bilan uning ichki qaynonasi haqidagi fikrlari bir-biriga to'g'ri keladi, bir-biriga mos keladi. Qachon o'ziga ayol ishonmaydi, bilasizmi? Qachonki hattoki fikrlarida ham ikki xil fikrlasa. Ya'ni qaynonasining yuziga bir gap aytadi, lekin ichkarida u haqida mutlaqo fikri boshqacha. Lekin buni aytishga qo'rqadi, jur'at qila olmaydi. Lekin umuman olganda shu ayolni plusi mana bu yerda deb yuziga tam yo'q narsani aytadi, ichkarida esa minuslarni qidirib o'tiradi. Mana shu ham aslida o'zini fikriga nisbatan xiyonat. Bu xiyonat. Qachonki ayol o'zini fikriga xiyonat qilmasa, u borini, hamma narsani bir xil ko'rishni boshlaydi va bilingki, bunday insonlar aslida jamiyatda kamchilik izlab yashamaydi. Atrofdagilardan minus qidirib yashamaydi, atrofdagilarning negativlarini ko'rmaydi. Ularni faqat pluslariga e'tiborini, diqqatini jamlaydi. Shunday ayollar borki, o'tirib, yaxshi ham qaynonam bor, bolamga qarab turadi, men mana bu ishlarimni qilaman deb turadi-da, shu joyni o'zida gapiga ikkinchi gap aytib, qaynonam qo'ymaydi-da, bilasizmi? Men mamnaqa qilaman desam, agar qaynonam ruxsat bermaydi deydi. Qani bu yerda adekvat fikr? Qani bu yerda o'zini fikriga, o'zini gapiga sobit turish, ya'ni sodiq bo'lish? Qani? Yo'q. Nimaga? Chunki ayol o'zini gapida, aslida fikrida mana shu qaynonasi qanaqa ekanini o'zi bilmaydi. Bunday insonlar aslida o'zi uchun qandayligini ham bilmaydi. Ya'ni o'ziga to'g'ri baho qo'yishni ham bilmaydi. Men qanday odamman degan savolga o'zi javobni bilmaydi. O'zinga ishon kursi 2 oy davom etadi. 2 oy ichida biz 52 ta dars o'tamiz. Mana shu 52 ta dars ichida 20 ta meditatsiya darslari va bundan tashqari mavzularga mos bo'lgan leksiyalarimiz bor.
Va har bir leksiyadan keyin biz sizga juda ko'p darsliklar, uyga vazifalar, o'zingiz ustingizda ishlaydigan praktikalarni beramiz. Va shu o'rinda aytmoqchimanki, siz bilan 14 ta ekspert ishlaydi. Mana shu 14 ta ekspert o'z ishini juda yaxshi biladigan professionali. Va biz bu kursimizda xorijlik ekspertlarini ham taklif qildik. Ularning orasida Rossiya, Yevropaning ilg'or klinikalarida faoliyat olib borayotganlari bor. Shunday ekspertlarimiz borki, 7-8 ta bestseller asarlar muallifi. Shunday ekspertlarimiz borki, Yevropaning Dresden, Myunxen kabi psixiatriya klinikalarida faoliyat olib borishadi va biz aynan o'zimiz ishongan, ularning tajribasiga shubhamiz yo'q bo'lgan odamlarni taklif qildik. Chunki biz uchun mana shu kursning odamlarga xayrli, manfaatli va kerakligicha foydali bo'lishi juda ahamiyatli va muhim. Shunday ekan, mana shu kursimizda O'zbekiston psixologlari bilan bir qatorda xorijlik bir qator ekspertlar ham o'z leksiyalari bilan qatnashishadi va ishonamanki, ularning har biridan siz o'zingizga kerakligicha informatsiya, insight olasiz. Aytgancha, bizda hamma materiallar o'zbek tiliga tarjima qilinayapti va dublyaj shaklida beriladi. Ya'ni ham rus tilida ham o'zbek tilida uni tinglash imkoniyatiga ega bo'lasiz.